Assalomu alaykum, Chorva Baraka kanal obunachilari, YouTube kuzatuvchilari, mana bugun sizlarga sotiladigan ikkita buqani ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Obunachilarim so'ragan edi. Uylardan ham ko'rsating degan uchun mana bu sizlarga uylardan, akalarimizdan buqalarni ko'rsatib o'tamiz. Hafta kuniga shanba 2024 yil 6-aprel. Andijon viloyati Bo'z tumani Yangi Bo'ston rayonidan ikkita bir xil pashta ikkalasi juplab olgan, faqat rangida farqi bor xolos. Qolgan hamma joyi bir xil, shoxlarigacha bir xil turishlarida, ya'ni rangini hisoblamagan holda shu juplab shu olib borib turib, shu yemlab borib, hozir emas 2-3 oy vaqt ushini yemlab borsanglar, вообще udar narsa bo'lib qoladi, xudo xolam nasib qilsa. Mollarimizga keladigan bo'lsak, mollarimizning bo'yi 1.10 dan baland chiqadi. Metrimiz yo'q, metr tasha olmadik, 1.10 dan baland chiqadi. Yeb ichishlari o't mana shu yerda turgan mollar ekan, вообще dahshat. U yerdagi nimalarni ham yalab-yalab yuboryapti. Ammo oxirlan qaranglar, top toza turibdi. Mollar o'tomonda turibdi, endi olmay qo'yindi, videoga nima qilgan bilmasdim. Qanaqroq bu tarafdan, bu tarafdan ko'ra. Xullas, akalar yoshlari 1 yashardan ko'ra o'tgan, 1 yashardan o'tgan 3-4 oy boqsanglar yemga tayyor bo'lib qoladi. Narisini ham ko'rsatmay, orqa holatlarni bir ko'rsatamiz, keyin orqa holatlari ham yomon emas ekanlar, yaxshi. И bu qora bayrimiz ham ko'rsatdi. Qora bayrimiz ham uzunliklari ham uzun. Bu orqa holatlari ham yaxshi. Nisbatan zo'r, yomon emas ekanlar bunisi ham. Bo'ylari 1.10 dan baland chiqadi. Plus minus bilan metr bo'lganda tashardik. Metrimiz yo'q. Endi akalar buni narxini yopishtirib aytamiz, siz ham oldi qochdi qilmang. Men o'zim ham novvos ish qilyapman. Ancha-muncha novvos ish qilyapman. Novvos farqiga boraman. Keyin bunali dunyoda yo'q narx aytmang. Yopishtirib ayting, shu bu men o'zim obunachilarim bor-da, o'sha obunachilarimga ishonib yuraman men. Orinmasdan olib keting, dastavkasini kelishinglar avval siz bilan. Dastavkasini nima? Dastavkaga yo'l kiraga menga pul bersangiz, men labodo olib beraman. Lekin dastavkasi ichida hisoblanadi. Kelishilsami? Molni narxini kelishasiz. Siz hozir dastavkasi ichida deb aytasiz buni. Siz dastavkasi men o'zim labodo olib borib beraman, siz menga pul berasiz. Bu dastavkasidan pul olaman, boshqa qilmaysiz. Dastavkasi ichida qiladi, chunki men video qo'yapman, dastavkasi ichida deb qo'yapman. O'zim novvos ish qilyapman. Dastavkasi ichida qilib qo'yapman. Bo'ldi. Siz ham dastavkasi ichida yo'l kirasiz, siz men bilan kelishasiz. Men yo'l kirasiz, tashlab beraman. И buni narxini dunyoda yo'q narx aytmang aka. Yopishtirib ayting. 9.500.000 so'mdan. Yo'q, u 9.500.000 so'm demayar ekan. Molni men ham o'zim ham nima qilyapman, tushib berasiz undan ham. Men obunachilarim mazaqsan, obunachilarim akalar ukalar like podpiskani bosib olinglar. Mana shu gapiga molingiz katta, to'g'ri. Molingiz yeb ichishiga, sog'lomligiga bemalol. Javob berasiz. Itak yeb ichishiga, sog'lomligiga itak javob berasiz. Mana bu tepa kunjara nima bersangiz yeydi, silyos yeydi, xudo xolosa nima bo'lsa hamma yeydi, yeydi u yeydi, o'sha yegani uchun sotasiz, yesa oladi meni obunachilarim. Ha, yeydi, yeb ichishidan chiqqanaqa. Siz uni buni qo'ying, narxini 9.5 emas, ya'ni boshqatdan bitta aytingda 9 million bo'lib 400 mingdan. 9 million 300 deng, 300 deng, o'shanda dastavkasi ichida unda ham mana oldi qochdi qilmang, dastavkasi ichida 9 million 300. Bu vaşim özümü sigirimizi bor. Yeb ichishiga? Yeb ichishiga. Javob berasiz. Bir javob beraman. Hamma narsani yeydi. Yeb ichishiga, o'sha yeb ichsa oladi meni obunachilar. Bo'lmasa yo'q. Yeb ichishiga javob berasiz. 9 million 300 ming so'm dastavkasi ichida. Bo'laveradi. Xudo xolosa nasib qilsa. Obunachilar 9 million 300 ming so'mga dastavkasi, bu shaqlari ham yo'q ekan, bu shaqlarda ham qarang, lekin bo'ladigan narsalar. Novvos haqiqatdan e'tiborchilari yaxshi, yomon emas, zo'r. E'tiborchilari ham zo'r, o'zlari ham zo'r, mana bo'ylari ham balandgina. Oyoq qo'llari uzun uzun, bu picha 3-4 oy boqsanglar katta narsa bo'lib ketadi, keyin shu yemlab olsa bo'laveradi. Hozir nima qilib turganiga ma'qul o'tib olib, buni ikkalasi olishmoqchi bo'lgan to'g'ri. U yerda ko'rdi. 9 million 300 ming so'mdan dastavkasi ichida vodiy bo'ylab kami bor. Ekrandagi nomerga telefoningiz boshqatdan aytib olingda. 97-lik. 169 19 14 19 14. Bo'z dumoli aloqaga chiqib ko'rasizlar akalar.